Men hozir sizlarga nega odamlar tarmoqli marketingda pul ishlay olmasligini ikki sababini tushuntirib o'tdim. Birinchi sabab, u juda ham kam vaqt ajratadi. Ikkinchi sabab, uning fikrlashi hali moslashmagan. Ayniqsa bizning xalqimiz 20 yildan keyin esa hamma tushunadi. 30 yildan keyin esa ko'proq tushunadi. Orangizda kim shuni sezdi? Hozirgi kunda 5 yil avvalga nisbatan tarmoqli marketingga odamlarning fikri o'zgargan. Odamlar asta-sekinlik bilan bu ishning yolg'on emasligiga ishonishyapti. Ular shuni tushunib yetishdiki, bu ishda sotuvchi ham, xaridor ham foyda olishi mumkin ekan. Demak, odamlar tarmoqli marketingga o'z qarashlarini o'zgartirishyapti. Shunchaki, bizning xalq hali bunga tayyor emas. Bozor esa bu ishni talab qilyapti. Mana qarang bir misol. Biz haligacha oyog'imiz bilan kapitalizmda yurib, boshimiz bilan esa sotsializmda yashayapmiz-da. Bizning mentalitetimiz o'sha tuzumda qolib ketgan. Yo'q-e, bunga hali pulam to'lashadimi? Spekulyantmi bu? Mendan nima istayapti? Tushundingiz-a? To'g'ri, davr o'zgaradi, lekin odamlar hali o'sha davrda qolib ketgan sotsializmda yashayapti. Nega deganda u davrda dori-darmon, ta'lim-tarbiya, uy-joy degan masalalar tekin bo'lgan. Tadbirkor odam ularning ko'ziga xuddi bir tovlamachiday ko'ringan. Shuning uchun ular mana shu to'siqni hali yengib o'tisha olmayapti. Shuning uchun ayrimlarga tarmoqli marketing haqida gapirsangiz, ular sizni tovlamachi deyishadi. To'g'ri, men gapingizga ishonaman, ha? Juda ko'pchilik odamlar shunday deydi. Nega deganda ular o'zlari bilmaydi sekta nima ekanligini. Jiddiy gapiryapman. Ular sekta nimaligini bilishmaydi. Mana o'zingiz bilasizmi sekta nimaligini? Ko'rdingizmi? O'zingiz ham bilmaysiz. Sekta nima ekan? Qani kim menga aytadi? Nima ekan? Bir xil fikrlovchi odamlar sektachilar bo'ladimi? Yo, to'xtang. Nima dedingiz? Yo, to'xtanglar. Demak, Adidas sektami? Toyota ham sekta, shundaymi? Axir ular bitta g'oyani ortidan yurishadi-ku. Nima ular sektami? Microsoft ham sekta, shundaymi? Yo'q, o'zingiz aytayapsiz-ku, bitta g'oyaga ergashgan jamiyat sektachilar deb. Axir hamma kompaniyalarda bitta g'oyaga ergashiladi-ku. Demak, ular ham sektachilar, shundaymi? Nima? Yaxshi. Yo'g'i? Ya'ni? Qani boshqatdan gapiringchi? Nima ular odamlarni qurbon qilishar ekanmi? Yo'g'i. Yaxshi, endi o'zim aytib beraman. Baloni o'qini ham bilmasa ekansizlar. Bu ochiq haqiqat. Fransuzcha gapirganim uchun uzr. Esingizda qolishi uchun shunaqa so'zlarni ishlatib turishim kerak. Ana endi diqqat. Juda ko'pchilik odamlar sekta nimaligini o'zlari ham bilishmaydi. Qayerdadir kimdir nimanidir aytgan bo'lsa, hammani birday ko'rishadi bular. Hamma bir xil ular uchun. Tarmoqchilar ham sekta, biznesmenlar ham sekta, ular uchun hamma sekta. Sekta nima o'zi? Shunday joylar borki, ya'ni shunday tashkilotlar borki, u yerda qilingan ish uchun haq to'lanmaydi. Ya'ni odamlar tekinga ishlaydi. Undan tashqari uyidan nimanidir olib keladi, xuddi qurbonlik singari. Lekin u qilgan ishi uchun haq olmaydi. Va uni miyasini shu darajada artib qo'yishganki, u o'zini haq yo'lda deb biladi. U to'g'ri ish qilayotganiga ishonadi, u boradi, ishlaydi, vaqtini sarflaydi va evaziga hech narsa olmaydi. Kim meni tushundi? Agar odam ishlasa, mehnat qilsa va uyidan nimanidir qurbonlikka yetaklab olib keladigan bo'lsa va ana shu qilayotgan ishini to'g'ri ekanligiga ishonsa, buni sekta deb aytamiz, do'stlar. Nega ayrim psixologlar tarmoqli marketingni sekta deb atashadi? Sababi shundaki, ayrim ayollar bu ishda hech narsa ishlab topish olmasa-da, hammani agitatsiya qilib yurishadi. Buni ko'rganlar ana sektachi kelyapti deydi. Yarim yildan beri odamlarni avrayapti deydi. Yoki 2 yil bir tiyin ishlamasa-da odamlarni avrab yuribdi. Lekin mana shu psixologlar tarmoqli marketingda mahsulot borligini, haqiqiy biznes borligini bilishmaydi. Axir biznes kimdadir o'xshasa, kimdadir o'xshamaydi-da.
Şunu yapsız mı? Çünkü ular bunu bilişmeydi. Şunun için bu işini sekta diye boylaşadı. Ve birbirlerine bana şu safsatanı yapırıp yürüşedi. Bana bu adamla karzı kop bozayam. Neçi yıllardan beri şu yerge katlanıp nimelerdedir kılıp yürüptü. De. Bana nima için tarmaklı marketingini adamlar sekta diye boylaşadı. Siz bunu bilişiniz gerek. Eğer sizin kimdir sektacı dese, unga qarab ayting. Sekta nimaligini bilasanmiding? Men kafolat beraman, ular sekta nimaligini bilishmaydi ham. Shunchaki kimdandir nimanidir eshitishgan. Demak, tarmoqli marketingda odamlar pul ishlay olmasligining ikkita sababi bor dedik. Birinchisi juda kam vaqt ajratsa, ikkinchisi ularning fikrlashi bunga to'g'ri kelmaydi.